Alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, sizlar bilan yana bugungi videomizda biz sizlar bilan Minecraft o'yinini o'ynab maza qilib tomoshaga harakat qilamiz. Qani unda go do'stlar, mana 10 blokda o'ynaymiz do'stlar bugun. O'ynaymiz. Hozir kirib olsa o'ynaymiz do'stlar. Ya odam qo'shaymi bitta ikkita. Bam odam kerak edi to'g'rimi? Davay kir. Ana do'stlar biz mana shu joyda qolganman mana. Mana mo'voy. U daraxtlar huppi. Daraxtlar chopib chiqamiz birinchi bo'lib do'stlar. Mana go. Yaxshi. Endi bu daraxtga keldik. Xo'sh. Buni ham chopdik. Bu daraxtga navbat. Chopdik, chopdik, chopdik do'stlar. Ana unda go do'stlar. Mana daraxt chopyapmiz. Mana bu daraxtlarni chopib bo'lgach do'stlar, o'zimizga chiroyli mob ferma quramiz do'stlar. Muhimi arining imni buzib yubormaslik kerak. Bunday qilib. Do'stlar, mana daraxtlar chopib bo'ldik. Endi menga jajelka kerak. Jajelkamni uyimdan borib olib kelaman. Jajelkam mana. Bu mening boyligim do'stlar. Xo'sh, jajelka qani? Jajelka kerak. Yo'q, jajelka yo'q. Topilmasa o'zim yasab boraman. Xo'sh, mana jajelka ham topildi. Endi bu daraxtlarni yoqib yubораman. Mana gol. Ya o'zim yoqib yubordim do'stlar, yonyapman. Ovqatam yo'q. Yonmay yo'q. Yo'q. Yo'q, o'ylamayman. Yer ostinaman. Yonmay yo'q. 3,5 ta jonim qoldi do'stlar. Men tosh ferma ham bor. Tosh paydo bo'ladi. Xo'sh, endi daraxtlar yig'ishtirib olamizda. Shu daraxtlar yig'ishtirib olamiz. Qani endi borib do'stlar, uxlaymiz. Qani qani go uxlamaymiz do'stlar. Uxlaymiz. Xo'sh do'stlar, mana mana shu tashlab yuboramiz do'stlar. Mana bu keraksiz bo'lib yo'q, mayda. Buni do'stlar, buni nimaga kerak sizga do'stlar? Xo'sh, bugun do'stlar mana boyligimizni ko'rsatadigan bo'lsak, mana bizning boyligimiz. Bunga qo'shib qo'yamiz. Buni mana do'stlar. Endi mana shu ona blokni qazishda do'qu olmos blok chiqdi do'stlar. Mana chiqdi. Do'stlar, mana o'qaylik. Mana go. Olishtirib boshladik. Yana olmos blok chaqinib. Xo'sh do'stlar, mana qo'yib yubordik. Xo'sh do'stlar, mana